Odamlar nimaga mehmonga borishadi? Chunki gaplashish uchun. Chunki gaplashish uchun boradi. Mehmonga boradi o'shan uchun. Mehmonda nima qilishadi? Gaplashadi. Да. Ничего себе. Nima atpisiga qilding? Chunki urushib qoldik. Urushsa nima atpisiga qilish kerak? Dushmanmanmi? Uskar bir narsa deng do'st. Bir narsa. Nima atpisiga qilding? Gapir. Bitta ovozim chiqadi. Effekt olyapman. Nima atpisiga qildingiz? Amir, Qaranglar, atpisiga qilgan tushuntirib bera olmayapti. urushib qoldik, jahlim chiqaruvdik, keyin piska qilib tashladik. Yarasha olish qiyin. Yarashgim kelmadi. Hozchi. Gapiring. Keyin kechirim so'radi, yarashdim. Ko'ryapsizlarmi? Men kechirim so'rabman. Nima? Gapingga javob berchi. Amir, hozir men o'zim TikTok'imga kirsam, mana shu boshdan Assalomu alaykum hammaga. Bo'ldi, sizlar nima desanglar shu ko'ringlar. Aytgancha like, podpiska qo'yishni unutmanglar. Bari. Sizga muhim gap bordi. nima gap? Bilasizmi? Siz yaxshi ko'rishim. Yaxshi ko'rishim bilasizmi? Xo'p, Sizchi yaxshi ko'rasizmi? shunday. Men. Sevaman deb qo'ying. Hazırlaşıyorsun. Yo'q, dayt qo'ying. Hayt deyapti. Bana etmemen. Kamera yo'q bo'lsa aytmaysiz. Aytasiz kamera yo'q bo'lsa. O'tda kameraga aytib qo'ying, xalq bilsin. Siz sevaman. Biz baxtli oilamiz. Vallahi dert oldun bana, kurban olurum ben sana. Ruhum hasta, kal yanımda. Seviyorum